Muborak Ramazon hayitini nishonlash arafasida prezidentimiz jazo muddatini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Ushbu hujjat xalqimizga xos ezgulik, bag'rikenglik, insonparvarlik, mehr-oqibat va kechirimli bo'lish kabi olijanob fazilatlarning yorqin ifodasi bo'ldi. Albatta mazkur af instituti bizni sharqona qadriyatlarimizga mentalitetimizga, turmuşumuzga, umanda tarbiyamız, dünya karşımızda çok kub tamamlama mas tuşadı. Azal azaldan keçirimlilik, uşa ayıp kıyan, günah kıyan işe, yana bir kişiye, yana bir kere özünü tuzatışka, yaxş tamamlanan kursatışka imkan veriş, bu cemiyatımızda ham, milli siyasatımızda ham özünü acanmaz orduğunu tapıp kıyan. Bana av kılınganlar bir nazar taşlayan bulsak, la orası da çetel fukaraları, ayollar, yaşı 60'dan aşkan keksalar, nuraniler ham bor. Endi bunu afni mazmun mohiyati haqida gapirganda ko'proq biz ularni nuqtai nazardan mahkumlar va ularni kutayotganlar, ularni yo'liga bir ko'z tikkanlar nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, buni chuqurroq, yaxshiroq tushunamiz, yaxshiroq his qilamiz. Birgina shu af degan tushuncha bilan juda ko'p nima deydi jamiyat a'zolariga bir imkoniyat, yana bir karra tuzalishga, yaxshi yo'lga kirishga bir imkoniyat berilyapti va bu albatta bu mana shu bir yaxshi bir xayrli kunlarda shunday bir muqaddas bayramlarimiz arafasida bo'layotgani ham bir qanaqadir ma'noda insonlarga bir ezgulik, bir yorug'lik beradigan bir tushunchadir. Davlatimiz rahbarining mazkur tashabbusini biz alohida qayd etar ekanmiz, bu yerda taqiqlangan tashkilotlarga a'zo bo'lib qolgan insonlarga ham bugun avf berildi. Ya'ni ular ham bilib bilmay, tushunib tushunmay shu yerga kirib qolgan ekan, shu haqiqatda chin dildan pushaymon bo'lib avf so'ragan ekan. Bugun haqiqatda shu davlatimiz rahbari tomonidan mana shu keyingi qator yillarda olib borilayotgan shu insonni qadrini ko'tarish, insonni qaddini ko'tarish, uni nima deydi, bir insoniylik, gumanizm g'oyalari bilan olib borilayotgan siyosatini yana bir karra bir namoyoni bo'ldi, amaldagi ifodasi bo'ldi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Jazo ijrochi muassasalardan ozod etilayotgan shaxslarni af etish komissiyasi tomonidan tanlab olinishda alohida e'tibor ularni jazo ijrochi muassasasida jazoni o'tash davrida kun tartibiga rioya etganligi barobarida ular tomonidan kasb va hunar egallanganiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Sababi jazo ijrochi muassasalardan ozod etilayotgan shaxslar ertaga hayotga moslashib ketishlari uchun albatta foydali mehnat bilan shug'ullanishlari talab etiladi. Kasb o'rganganliklarini tasdiqlovchi sertifikat bilan ozodlikka kelishi jazo ijrochi muassasasidan ozod etilgan shaxsning ishga joylashishiga, o'sha oilasi ozod jamiyat bag'riga kirib ketish uchun qulay imkoniyatlar yaratadi.